Aynı dakikalarda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida yo'l harakati xavfsizligi xizmati sohasiga oid qabul qilingan qonun hujjatlari, yangiliklar va o'zgarishlar mavzusidagi matbuot anjumani bo'lib o'tmoqda. Hozir uni jonli efirda namoyish qilamiz. Sohaga tegishli normativ huquq hujjatlari o'rganib chiqildi. Shu asosda bugun bu yo'nalishda ikkita etapga bo'ldik. Birinchi bosqichda, demak, 11 ta qonunchilik hujjatlari ishlab chiqildi. Shundan 5 ta qonun, 1 ta prezident qarori, 5 ta hukumat qarori loyihalari ishlab chiqildi va Vazirlar Mahkamasiga ko'rib chiqish uchun kiritildi. Bugungi kunda yuqorida ta'kidlab o'tilgandek, 1 ta prezidentimizning qarori, 2 ta hukumat qarori qabul qilindi. Bular mana avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash, o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezidentimizning 190 sonli qarorlari 4 aprel kuni qabul qilindi. Bundan tashqari 12 aprel kuni Vazirlar Mahkamasining yo'l harakati qoidalarini tasdiqlash to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Shuningdek, shu kunning o'zida 173 son bilan yo'l patrul xizmati xodimlari yo'l harakati qatnashchilari bilan o'zaro munosabatlari hamda maxsus moslamalardan foydalanish tartibi to'g'risidagi nizomga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qarorlar qabul qilindi. Bu qarorlarni qabul qilishdan asosiy maqsadimiz yana shu mamlakatimizda yo'l transport hodisalarining oldini olish, o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olish kabi jiddiy borada ishlarni amalga oshirishga qaratilmoqda. Bundan tashqari ushbu qarorlarda shu haydovchilarni tayyorlash, qayta tayyorlash yo'nalishlari, yo'l infratuzilmasini rivojlantirish va hokazo mana qisqasi shu hammasi shu yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash fuqarolarimizning yo'llarda xavfsiz harakatlanishiga qaratilgan qarorlar o'z ichiga olgan. Barcha tadbirlar bu qarorlarda qamlab olingan. Bu boradagi ishlar yana davom ettirilyapti. Yana ikkinchi bosqichga ham bir nechta qarorlar loyihalari ishlab chiqilgan. Ishlab chiqish ishlari davom ettirilmoqda. Shu maxsus komissiya tomonidan ko'rib chiqilmoqda. Endi ta'kidlab o'tishimiz lozimki, bu qarorlar hammasi matbuotda e'lon qilindi. Hammalaringiz qo'llaringizga yetib borgan. Mana shu qarorlar bo'yicha agar mumkin bo'lsa, savollar bo'lsa, shu savollarga javob savol-javob tarzida agar o'tkazsak anjumanda yaxshi bo'ladi deb hisoblayman. Rahmat, Erali aka, rahmat. Qisqacha Murojon akaga so'z beramiz. Umuman Toshkent shahrida transport tizimini kompleks rivojlantirish, umuman uni xavfsizlik ta'minlash bo'yicha qisqa ma'lumotlar bor. Keyin savol-javoblarga o'tamiz. Rahmat. Marhamat. Ma'lumki, prezidentimiz ana 22 yil 2 fevraldagi 111 sonli qarorlarda Toshkent shahrida transport tizimini tubdan takomillashtirish, jamoat transport tizimini yaxshilash bo'yicha konsepsiya tasdiqlangan, o'tta yo'l xaritasi bor. Yo'l xaritada jamoat transporti tizimini, uni infratuzilmalarini, chorrahalardagi o'tkazuvchanlikni yaxshilash, avtobuslarga ustuvorlik berish masalalari bir qator kompleks masalalar. Shu paytgacha ham bizana amaliyotda qo'llanilmagan yangi bir vazifalar berilgan edi. Bu vazifalarni amalga oshirish uchun bizda Toshkent shahrida transport tizimini kompleks rivojlantirish bo'yicha loyiha ofisi tashkil etildi. Loyiha ofisining asosiy yo'nalishlari 3 ta yo'nalishda faoliyatni boshladik. Birinchi, demak, Toshkent shahar transport tizimini strategik rivojlantirib borish bo'yicha rejalarni ishlab chiqish, ularni asoslantirish, amalga oshirish bo'yicha monitoringini olib borish. Ikkinchi yo'nalishimiz jamoat transportini tizimli rivojlantirib borish bo'yicha tadbirlar rejasini ishlab chiqish va ularni doimiy nazoratini olib borish, amalga oshirish bo'yicha. Uchinchisi yo'l ko'cha o'tkazuvchanligini oshirish va xavfsizligini ta'minlash masalalari. Mana shu 3 ta yo'nalish bo'yicha alohida mutaxassislar hozir ishlarni boshlagan bo'lib, bizani eng katta bir qilishimiz kerak bo'lgan ishlarimizdan bittasi jamoat transporti foydalanuvchilari uchun xavfsizlikni ta'minlaydigan bir jamoat transportini yangi qulay tizimini yaratish. Bunda transport o'tish bog'lamalarini tashkil etish belgilangan edi. Transport o'tish bog'lamalari ma'lumki sizlarda aholi gavjum bo'lgan bozorlarni oldi bo'lgan, lekin ma'lum sabablarga ko'ra bular taxminan bir 10 yil 12 yil oldin metrolardan bozorlarni oldidan chetroqqa ko'chirilgan edi. Aynan shu jarayonlarni hozir aholiga qulaylikni ta'minlash maqsadida jamoat transportidan bitta transportdan ikkinchi transportga o'tishi qulayligini ta'minlash hamda ikkala yo'nalishga ham ketayotgan yo'lovchilar uchun yo'lni qatnov qismini kesib o'tmaydigan darajada tashkillashtiriladigan transport o'tish bog'lamalarini rejalashtirishni boshlaganmiz. Shu bilan birga tegishli tashkilotlar bilan birgalikda hamkorlikda Toshkent shahridagi 23 ta asosiy magistral yo'llarimizda o'tkazuvchanlikni yaxshilash, xavfsizlikni ta'minlash, jamoat transporti uchun ustuvorlikni belgilash masalalarini ustuvorlik qo'ygan holda
loyihalarni amalga oshiryapmiz. Bu birinchi pilot loyihamiz Novoy ko'chasida amalga oshirilyapti. Bu yerda ham hozir gapirish salvoqliroq bo'ladi, lekin jamoat transporti yo'lagi ham tashkil etiladi bu yerda hamda svetoforlarni muvofiqlashtirilgan boshqaruv tizimi umumiy harakat tezligini tartibga solib hamda jamoat transportlarini ustuvorligini ta'minlagan holda jozibadorligini oshiradi. Aholimiz uchun kafolatlangan vaqt birligi ichida Toshkent shahrida istagan nuqtasiga yetib borish imkoniyati yaratiladi. Bu yerda gapimiz juda ham ko'p. Rahmat. Rahmat. Bo'ladi, Murod aka, rahmat ma'lumotlar uchun. Endi savollar bo'lsa, keyin savol-javoblar jarayonida oldin masalaga oydinlik kiritsangiz bo'ladi. Yana marhamat, endi asosan savol-javoblarga bag'ishlasak yaxshi bo'ladi degan taklif bo'layapti. Ko'proq jurnalistlarni qiziqtirgan savollarga marhamat. Mikrofonni olib, o'zingizni tanishtiring, marhamat. Mikrofon qani, mikrofon? Marhamat, olimjon. Hurmatli spikerlar, Olimjon Hasanov xabardor onlayn nashridan. Ruxsat bersangiz, bir 3-4 savolim bordi. Birinchisi, so'nggi paytlarda ijtimoiy tarmoqlar orqali keskin munozaralarga sabab bo'layotgan yo'l patrul xizmati xodimini video tasvirga olish mumkin yo'qligi haqida rasmiy bayonot berib o'tsangiz. Bu birinchisi, ikkinchisi, viloyatlar aro magistral trassalarda harakatlanayotganda tezlikni oshiruvchi radarlarda haddan tashqari ko'p. Buning sababi nimada? Va oxirgi savolim ichida, ya'ni ko'p qavatli turar joylar pastida o'z boshimchalik bilan o'rnatilgan lijachi politsiyskiy deymiz, ya'ni o'sha kichkina manaqa to'nqichalar mashina majbur sekinlab o'tish bo'yicha juda ham mahallalar ichida ko'p shu lijachi politsiyskiylar. Ularni ham o'z boshimchalik bilan o'rnatganlarga qandaydir chora ko'riladimi? Javobingiz uchun rahmat. Rahmat savollar uchun. Marhamat, keralik. Savolning javobini 3-chi savolingizdan boshlasak, mahallalarda shu aholi punktlarida shu sun'iy noteksiklar, ya'ni harakatni cheklovchi sun'iy noteksiklar o'rnatish masalalari. Albatta bu masalalarni biz o'rganib chiqdik. Bunaqa ham juda gapingiz ham to'g'ri. Shu kunga qadar birorta aniq ularni o'rnatiladigan o'rnatish tartibi yo'q edi. Ishchi guruh tomonidan O'zbekiston Respublikasining 34-03-2019 sun'iy noteksiklar umumiy texnik talablari qo'llash tartibiga qo'shimcha o'zgartirishlar kiritilyapti. Hozirgi bu ustida ishchi guruh ishlayapti. O'sha sun'iy noteksiklarning o'rnatish tartibi. Qayerda o'rnatiladi, kim tomonidan o'rnatiladi, hammasi bu, lekin hozir loyihada, mana shu kunlarda hozir bizlar boshqa vazirliklar bilan hamkorlikda ishlamoqdamiz. Oxirida bu Adliya vazirligida ro'yxatdan o'tkazilib, kuchga kiritiladi. Yaqin kunlarda buning natijasini ko'rasizlar. Men boya ta'kidlab o'tganimdek, mana shu 11 ta me'yoriy hujjatdan tashqari yana 5 ta davlat standartlari boshqatdan ko'rib chiqilyapti. O'sha standartlarda bu sun'iy noteksiklar to'g'risidagi o'rnatish qanaqa ham bo'ladi, o'lchami qanaqa ham bo'ladi, qayerga o'rnatiladi, hammasi o'z ichiga olgan. İkinci savolingizga o'tadigan bo'lsak, radarlar masalasi juda ham bizlarning og'riq masalamiz desak bo'ladi. Nima uchun deganda, hozirgi kunda tezlik bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining 50%ga yaqini bevosita tezlik bilan bog'liq bo'layapti. Ya'ni buning oqibati ham og'ir bo'layapti. O'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalar asosan shu tezlik oqibatida kelib chiqyapti. Mana shunday holatlarning oldini olish maqsadida tezlikni cheklash maqsadida shunday moslamalardan foydalanadi. Bu sir emas, hammalaringiz ko'chada ko'ryapsizlar, yo'llarda o'rnatilgan. Bu yerda eng asosiy maqsad shu transport vositalarining belgilangan me'yordan tezligini oshirmasligi. Shu maqsadda bular o'rnatilib kelinyapti. Birinchi savolga keladigan bo'lsak, YPX xodimlari masalasi, bu masala hozircha loyiha, bu oxiriga yetkazilgan emas. Bu bo'yicha ham ishchi guruh ishlayapti. Bu bo'yicha bizlar chet el tajribalarini, rivojlangan davlatlarning tajribalarini o'rganib, keyin Vazirlar Mahkamasiga kiritiladi. Hozirgi kunda bu loyiha bu 3 oyda o'tgani yo'q bu. Faqat o'rganish natija jarayonida. Rahmat. Rahmat aytdik. Marhamat, Komjonik. Marhamat. Так, men shuni so'raydigan narsam shuki, Erol aka, avtobuslarimizga preimущество beriladigan degan gaplar bo'lgan edi. Avtobuslarga birinchi yo'nalish, birinchi qatorni ajratib beradi degan fikrlar paydo bo'lgan edi. Shu masalaga oydinlik kiritsangiz, bu birinchisi. Ikkinchisi, Toshkent shahridagi nechta chorrahaga video kuzatuv naблюдения, video naблюдения qo'yilishi kerak va hozir qaysi ahvolda ketyapti bu? Qachon bu oxiriga, nihoyasiga yetkaziladi va shu jarayon
Plöyetlerde kaçan nukayız gitkisilerdi? Şu an hakkında malumat verseyiz. Rahmat. Rahmat sağolunuz için. Cüdeyen doğru takipli ödeyiniz. Ben de Toshkent şahar hakimiyetten tashrif buyurgan spikerlerimize bunu takipli ödeydi. Bu arada işler obrayatı. Eğer mümkün olsa. Ruhsat verirsiniz bir soru gibi, ben cevap verirsem. Demek ki Toshkent şehrinde hazır etip ettim. 23'te asosiy köçesinde avtobuslar için alohida yo'laklar tashkil etiladi. Bu yo'laklarni birinchi pilot loyihasi sifatida tashkil etish uchun amaliy tadbirlar ishlar Navoiy ko'chasida boshlangan. Bu boshlangan ishlar qurilish ishlari yakuniga yetkazilgandan keyin avtobus yo'laklari bu yerga tushiriladi joyiga. Bu narsa yilning oxirigacha 140 ta chorrahani rekonstruksiya qilish masalasi va rekonstruksiya qilingan chorrahalarda avtobuslar uchun ustuvorlikni ta'minlash masalasi bizda qo'yilgan. Bu reja bo'yicha ishlar amalga oshirilyapti. Buni yil oxirigacha bajaramiz. Kameralar bo'yicha men to'xtalib o'taman. Albatta bu bu yerda o'sha video selektor yig'ilishda kim qatnashgan bo'lsa, prezidentimiz tomonidan hokimliklarga topshiriq berilgan. Şu raqamlaştırış çarakalardı. Bugün günde Toshkent şehrinde 600'ye yakın çaraka var. 600'ye yakın çarakanı 2 yıl devamında rejalaştırılıyordu. Toluk raqamlaştırış ki. Bundan taşkarı vilayetlerde bu arada işler amelge aşırıladı. Hakimler tamamen. Hani Prezidentimizin 190 insanlı kararlayan bu arada toktalı ötülgen. Şu 2014 yıl ahiriye kadar şu vilayetlerde çarakalar 23 yıl ahiriye kadar Toshkent şehrinde çarakalar rakamlaştırdı. Şu video kuzatımı maslamaları oynatıladı. Toshkent şehrinden vakiller var iken koşumca var mı sizlerde şu masala boyunca koşumca malumat? Ulu Bey ki? Hayır öyle ki yol hareketi teşkil etmiş merkezden Masul Hanım. Merhamet mikrofonu uzatayım. Assalomu alaykum. Hozirgi paytda 600 dan atrof bo'lgan svetofor obyektlari mavjud Toshkent shahrida. Hozir 114 tasi o'sha oldingi ishlab chiqilgan foto kuzatuv moslamalariga ulangan bo'lib, qolganlari yil oxiriga qadar o'sha 140 ta svetofor qurilmalari o'tkazilishi ko'zda tutilgan. Marhamat, kunuz, marhamat. Mikrofon uzatayım, iltimos mikrofon. Abbos Salayev, kunuz muhbiri. Mende ham bir nechta savol bor. Birinchisi, avtomobil old o'rindig'idagi yo'lovchilarga kamar taqish majburiyati belgilandi. Bunga rioya qilmaganlik uchun kim jarimaga tortiladi? Yo'lovchimi yoki haydovchi? Ikkinchi savolim, issiq kunlar yaqinlashyapti. Quyosh nurini haydovchilarga zarar haydovchilar va yo'lovchilarga zararli ekanligini hisobga olib, Ichki ishlar vazirligi tomonidan qandaydir bu masalada tanirovka masalasida yengillik o'ylanyaptimi? Ya'ni juda tekin qilish bo'lmasa ham arzonlashtirish mumkindir balki. Yana bir savolim, dislokatsiya ko'chirmasini olish tartibi qiyinlashtirildi. Bundan qanday maqsad ko'zlandi? Sabab nima edi bunga bunday o'zgartirish kiritishga? Buning natijasida YPX xodimlari o'zini vakolatini suiiste'mol qilib boshqa hududda noqonuniy tartibda faoliyatini olib bormasligiga kimdir kafolat beradimi? Rahmat. Shulardan iborat. Rahmat. Rahmat savol uchun. Dislokatsiya masalasiga keladigan bo'lsak, albatta bu o'zlaringiz 2021 yilda bo'lgan holatlardan hammalaringiz xabardorsizlar. Lekin bu degani inspektor nazoratsiz qoladi degani emas. Hozirgi kunda hammalaringiz xabarlaringiz bor. Inspektorlar hammasi body kamera bilan ta'minlangan. Bundan tashqari qo'llarda planshet bor. Bu ikkita moslama orqali bizlar xodimning qayerda, soat nechida qayerda bo'lganini to'liq nazorat ostiga olingan. Buni agar xohlasalaringiz amaliy tadbirda ham ko'rishimiz mumkin. Bizlarda shu markazlar tashkil etilgan. Situatsiya markazlar o'sha yerda borib, har birta xodimning Qoraqalpog'iston Respublikasidagi xodimning ham body kamera orqali qayerda qanaqa xizmat olib borilayotganini nazorat qilish imkoniyatiga egamiz. Keyingi tonirovka masalasiga keladigan bo'lsak, xabarlaringiz bor, tonirovkalar oldin ruxsat berishi yo'l harakati xavfsizlik xizmati tomonidan amalga oshiriladi. Bugungi kunda Davlat xizmatlari agentligi tomonidan amalga oshirilyapti. Bu yerda shu belgilangan narxdan 10% kamaytirilgan. Ya'ni 2 million bo'ladigan bo'lsa, shundan 200 ming kam tarzda olib boriladi. Yana agar qo'shimcha bo'ladigan bo'lsa, bu yerda mutaxassislar bor, qo'shimcha savollarga ham javob beriladi.
Rime masalasi keladigan bo'lsak, haqiqatan ham kecha tasdiqlangan yo'l harakati qoidalarida belgilangan bu 1-maydan kuchga kiriladi. O'sha yerda haqiqatan ham shu oldidagi yo'lovchiga ham bu majburiy etib belgilangan. Qanaqayin tartibda qancha jarima solinadi masalasi bo'yicha bizlar mutaxassisimiz bor. Aziz Rahmatullayev. Mikrofon uzatib iltimos. Nizomjon. Mana endi mana bizga ham ko'p savol kelib tushdi. Masalan, taksi haydovchisi yo'lovchini majburlash kerakmi kamar taqishga? Bunda agar kim to'laydi jarimani degan shu ma'noda. Marhamat, aziz. Assalomu alaykum, hurmatli anjuman qatnashchilari. Podpolkovnik Aziz Rahmatullayevman, ma'muriy amaliyot muhim topshiriqlar bo'yicha inspektor. Hozirgi masalada mana yo'l harakati qoidalariga o'zgartirish kiritilgan masalasida haydovchilik haydovchi tomonidan yo'lovchilar tomonidan xavfsizlik kamerasini taqmagan taqdirda o'sha yo'lovchi qoidabuzar subyekt hisoblanib, yo'lovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirish ko'zda tutilgan. Uni jarima miqdori bazaviy hisoblash miqdorining 2/1 qismi. Ya'ni hozirgi kunga olib qaraydigan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdori 2/1 qismi 135 000 bo'ladi. Yarimi qilib belgilangan. Rahmat. Demak, jarima yo'lovchining o'zi tomonidan to'lanadi, yo'lovchidan undiriladi. Yo'lovchiga qaratiladi. Yo'lovchiga qaratiladi. Rahmat javob uchun. Marhamat, yana savollar. Marhamat. Vaqtimiz chegaralangan, marhamat. Mikrofonni olinglar, iltimos. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugun informatsion dastur Zo'r TV telekanali muxbiri Shahnoza Toshdemirovaman. Savolim, birinchi savolga mantiqan davom etsam bo'ladi. Rasmiy ma'lumot bering deganda qisqa ma'lumot berib o'tildi. Ya'ni ochiqroq ma'lumot bersangiz, yo'l patrul xizmati xodimining videosini internetga joylash masalasida aynan ushbu videosi joylanganda o'sha haydovchi ruxsat bersa, xodim ruxsat bersagina videoni internetga joylash mumkin degani aytilyapti. Umuman mana shu borasida qaror jamoatchilik muhokamasiga qo'yilganmi va umuman hozirgi kunda o'sha ochiqlik va demokratiya siyosati oldinga surilyapti. Aynan mana shunaqa holatlarda o'sha endi har qanday vaziyat bo'lishi mumkin-ku. O'sha videoni joylamasligi mana shunaqa siyosatga bir qanaqadir qarshi harakat emasmikan degan savolga bir o'zingiz rasmiy munosabatingiz bildirsangiz rahmat javob uchun. Ta'kidlab o'tganimdek, bu hal loyiha o'rganib chiqilyapti. Hali buni rasman ichida e'lon qilingan emas. Ishchi guruh bo'yicha ta'kidlab o'tganimdek, xalqaro tajribani, rivojlangan davlatlarning tajribalarini o'rganib chiqilyapti. Loyiha to'liq tayyor bo'lgandan keyin albatta muhokamaga qo'yiladi, sizlar ko'rasizlar. Rahmat. Marhamat, marhamat. Здравствуйте. Юлия, издание Nova24. Есть несколько вопросов. Первый – это в Узбекистане решили ввести новую бальную систему. И у меня возникает такой вопрос. Была ли проблема в старой самой системе или была проблема в конкретно ее исполнении? И если в исполнении, то есть ли у нас предположительно какие-то мнение о том, насколько будет эффективна эта новая бальная система. Вопрос второй. Ограничения, согласно новым правилам ПДД, в крупных городах Узбекистана могут ввести ограничения до 60 км в час. При этом возникает вопрос, в каких это будет местах, почему мы не вводим ограничения полностью, и для чего нужна эта поправка, если в целом у правоохранительных органов и так есть полномочия для того, чтобы вводить ограничения на определенных улицах до определенной скорости. И последний вопрос. Какие меры примут по адаптации граждан, какое время им отведут по новым правилам как ПДД, так и по новой бальной системе? Спасибо. Бал тазымы кекеладыген болсак, бейам азыр айту өткенімдек. Hozir loyihada turibdi bu. Hali qabul qilinmagan. Bu albatta qonunlarga o'zgartirish bilan kiritish bilan bog'liq. Bu bitta faqat bal tizimida Vazirlar Mahkamasining qarori emas. O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ham o'zgartirish kiritiladi, lekin bitta narsani ta'kidlab o'tishimiz kerak. Bu yo'nalish bo'yicha bizlar rivojlangan davlatlarning hamma tajribasini o'rganganmiz. Bu faqat insonni himoya qilish uchun xizmat qiladigan tizim. Ya'ni yo'l harakati qoidalari qanchalik kam buzilsa,
ko'proq o'sha rioya qilinsa, zang xalqimizning farovonligi uchun xizmat qiladi. Maqsad bitta mana shu bo'lgan bu yerda. Tezlik masalasiga keladigan bo'lsak, haqiqatan bu tezlik masalasini ham o'rganib chiqqanmiz. Haqiqatan bizlarda ham bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari o'tgan yil hammalaringiz eshitdilaringiz, shu yil o'tganda, mana shu yil 11 fevral kuni bo'lib o'tgan yig'ilishda alohida prezidentimiz tomonidan ta'kidlab o'tildi. Bolalar bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining oldini olish masalasi eng oldingi maqsadlardan bittasi qilib qo'yildi. Shu maqsadda shu o'quv tashkilotlarining oldida bolalar maktablarning oldida, maktabgacha ta'lim muassasalarining oldida tezlikni cheklash masalalari ko'tarildi. Ya'ni bu bugungi kunda shu belgilayapmiz 30 kilometrgacha bo'lgan kilometr soatgacha bo'lgan tezlikgacha cheklash. Bitta narsani aytib o'tishimiz kerak, shu maktablarda, maktabgacha ta'lim muassasalarida bizlar shunday o'zimizga belgilab oldikki, yo'l harakati inson bolalikdan boshlanadi. O'sha maktablarda shu yoshlikdan bolalar bog'chasidan yo'l harakati qoidalariga rioya qilishni bolalarga miyasiga singdirib borish. Buning uchun ham bir qancha amaliy tadbirlar amalga oshirilyapti. Mana sizlarga bemalol ayta olaman, prezidentimizning qarori ham qabul qilindi. Endi mana shu maktablarda o'quv sinfxonalari tashkil etiladi. Oldin misol uchun hozirgi kunda bir 200 dan ziyodroq maktablarda o'quv xonalari Ichki ishlar vazirligining tashabbusi bilan tashkil etilgan bo'lsa, endi 5 yil davomida barcha maktablarda o'quv xonalari tashkil o'quv sinfxonalari yo'l harakati qoidalari bo'yicha tashkil etiladi. Bitta narsani yana ta'kidlab o'tishim lozimki, mana shu prezidentimizning 190 sonli qarori bilan jamg'arma tashkil qilingan. Mana shu mablag'lar hisobidan bunda ta'lim vazirligi ham, maktabgacha ta'lim vazirligi ham hech qanaqa o'zlarida mablag' sarflamaydi. Shu jamg'arma mablag'lari hisobidan shunday sinfxonalar shakllantiriladi. Bizlar buni 5 yilga bo'lib dasturga kiritilganmiz. Shu respublika bo'yicha shu 10 mingdan ortiq maktablarning barchasida o'quv xonalari tashkil etiladi. Bundan tashqari maktabgacha ta'lim muassasalari bor. Maktabgacha ta'lim muassasalarida ham shu harakat xavfsizligi maydonchalarini, ya'ni oddiy bolalarga shu hech bo'lmasa charoqadan o'tish masalalari shu bog'chaning o'zida miyasiga singdirib borish. O'sha charoqalarda ham maydonchalarda ham tashkil etish shu Ichki ishlar vazirligida tuzilayotgan jamg'arma hisobidan amalga oshiriladi. Buni alohida ta'kidlab o'tish lozim. Bu eng asosiy bizlarning oliy maqsadimiz. Chunki shu bolalarga yoshligidan singdirib bormasak, yo'l harakati qoidalarini ertaga yo'l harakati qoidalarini buzuvchi haydovchiga aylanishi mumkin. Shu yoshlikdan agar singdirib borsak, bu birinchi navbatda yo'l transport hodisalarining oldini oladi. Qonunga itoatkorlik fikri bolalarda yoshlikdan uyg'onadi. Rahmat. Assalomu alaykum. Ros 24 saytidan Xulkar Muqtazayeva, muxbir. Savolim bir nechta edi. Birinchi savolim, hozirda barcha davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari maxsus planshetlar bilan jihozlangan va ular orqali haydovchining haydovchilik guvohnomasi haqidagi ma'lumotlarni bemalol olish mumkin. Lekin yangi qonunga ko'ra, uni haydovchi o'zining pravasini yonida olib yurishi shart qilib belgilandi. 2021 yilda esa haydovchi pravasini olib yurmasligi mumkinligi haqida taklif bildirilgan edi jamoatchilik tarafidan. Bu taklif nima uchun rad etildi? Nima uchun haydovchilar endilikda pravani o'zlari bilan olib yurishi kerak? Bunga aytarli asoslar bormi? Birinchi savolim va keyingi savolim Transport vazirligiga poytaxtimizdagi ba'zi chekka hududdagi ko'chalar va respublikamizdagi ko'plab markaziy ko'chalardan farqli ravishda Alisher Navoiy ko'chasi tez-tez rekonstruksiya qilinadi. Oxirgi marta 14 fevralda fevraldan boshlab rekonstruksiya qilindi va hozirgacha davom etyapti. Ammo tramvay qaytishi bo'yicha ehtimollar bu rekonstruksiya jarayonlarida hisobga olinmagan. Nima uchun? Agar yana tramvay qaytadigan bo'lsa, Alisher Navoiy ko'chasi yana rekonstruksiya qilinishi mumkinmi? Bu bo'yichagi mablag'larni davlat byudjetidan qancha mablag'lar sarflanyapti? Shu bo'yicha ham ma'lumot berishingizni so'rardim. Va yana bir savolim, xabaringiz bor, Komil Alamjonov oxirgi paytlarda yagona imtihon markazini ochish orqali yo'l patrul xizmatini GAIlarni juda ko'p tanqid qilyapti. Biz jurnalistlardan farqli ravishda nima uchun yo'l patrul xizmati bunga nima deydi? Aytarli javob qaytarmayapti. Nega e'tirozlar bildirmayapti? Bu uning skut alomati rizomi, ya'ni haqiqatan ham GAIlar korrupsiya botqog'iga botib ketganini anglatadimi? Rahmat, iltimos savol berganda qisqa hayajonga berilmasak yaxshi bo'ladi. Savollar aniq bo'lsa rahmat.
Marhamat. Birinchi savolingiz bo'yicha, mana haqiqatan ham o'tgan yili takliflar bo'lgan edi. Bu takliflar to'liq inobatga olingan. Ya'ni haydovchi yonida haydovchilik guvohnomasini olib yurmasdan transport vositasini boshqarish mumkinligi to'g'risida takliflar kelingan. Bu takliflar to'liq inobatga olingan. 2021 yil noyabr oyida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik kodeksiga tegishli o'zgartirishlar kiritilgan. 2022 yil 1-apreldan boshlab ushbu modda kuchga kirgan. Ya'ni haydovchi biometrik pasport yoki ID kartasi yonida bo'lsa, haydovchilik guvohnomasini, transport vositasini qayd etish guvohnomasini yonida olib yurmasa ham mumkin. Lekin bitta narsani inobatga olishimiz kerak. Bugungi kunda respublikamiz bo'yicha 7 milliondan ortiq haydovchilik guvohnomasi berilgan. 4 millionga yaqin transport vositasi mavjud. Bularning har bittasi o'zining haydovchilik guvohnomasiga, transport vositalari tex pasportlariga ega. Lekin mana shu bugungi kunda bularda to'liq almashtirish jarayoni ketyapti. Mana shu baza, yangi baza yaratildi. Shu qaror qonun qabul qilingandan keyin bazaga kiritish jarayonida mana shu yangi tex pasport, yangi pravalar hammasi to'liq kiritilishi kerak. Hozirgi kunda agar kimda yangi tex pasport, yangi prava bo'lsa, ID kartasi bo'lsa, hamma bazada ko'rinadi. Bu yerda hozir siz aytib o'tilgan yo'l harakati qoidalarida haqiqatan ham fuqarolarga qiyinchilik tug'dirmaslik maqsadida, chunki ko'pchilik fuqarolar eslaringizda bo'lsa, mana shu mart oyining oxirida shu transport haydovchilik guvohnomalarini almashtirish bo'yicha murojaatlar keskin ko'paydi, chunki 1-apreldan boshlab o'z kuchida bo'lmasdi eski pravalar. O'sha eski namunadagi pravalar bor odamlar haydovchilarimizning bazada ko'rinmasligini inobatga olib, bu ulgurmayotgani inobatga olib, bu muddat 2024 yilgacha cho'zildi. Pravalarni yana almashtirish muddati. Shuni inobatga olgan holda men bu yangi tahrirda yo'l harakati qoidalariga bu yerda ham agar e'tibor bering bo'lsangiz, uni alohida ko'rsatib o'tilgan eski namunadagi haydovchilik guvohnomalari bor odam yonida olib yurish belgilangan, lekin yangi namunadagi haydovchilik guvohnomasi, biometrik pasporti yonida yoki ID kartasi yonida bo'lsa, barcha ma'lumotlarni planshet orqali ko'rish imkoniyati yaratildi. Rahmat. Yo'l harakati xavfsizligi xizmati sohasiga oid qabul qilingan qonun hujjatlari, yangiliklar va o'zgarishlar mavzusidagi matbuot anjumani davom etadi. Batafsil keyingi soatlarda ma'lumot beramiz.